Assalomu alaykum, Olam sport kom YouTube kanalining aziz kuzatuvchilari. Bu galgi mehmonimiz MMA olamida o'z nomiga ega bo'lib borayotgan Xotambek Boynazarov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz sizlar? Taklifimiz rad etmasa kelganingiz uchun rahmat sizga. Tayyor bo'lsangiz, savollarni boshlaymiz. Bu sizning birinchi katta intervyuingiz. O'shaning uchun sizni sportga kirib kelishingizdan boshlab bizga aytib bersangiz, qanaqa bo'lgan, necha yoshingizda sportdan boshlagansiz? Men birinchi sportni boshlagan vaqtim 7 sinfdan sport boshlaganman. Sport kollejiga o'qishga kirganman. Belvoqli kurash sportiga. Shunda 6 yil trofi qilganman, 6 yil mobaynida. 10 martadan O'zbekiston chempioni bo'lganman, jahon chempioni bo'lganman, sportmaster. Keyin undan keyin MMA'ga o'tganman. Nima uchun aynan shu sportni tanlagansiz? MMA edimi? Yo'q. Belvoqli kurashdimi? Meni ota-bobolarim shunaqa kurashchi bo'lgan, polvon inson bo'lgan. Keyin o'zim dadam ham shu belvoq kurashga qiziqqan. Shu tufayli men kirganman belvoq kurashga. Nega keyin MMA'ga o'tdingiz? U sportda yaxshi e'tibor bo'lmagani uchunmi yoki qiziqish tufaylimi? Yo, просто o'zim bir o'zim sinab ko'raman deb. Короче, sport tashlaganman o'rtada, tashlab keyin toshlab yurardim, kachasiz zallarga chiqib. Shu kachasiz zalda trenerim Nurlog'i degan akam. Shu odam bilan tanishganman. Tanishib, shu odam urishasanmi deb meni bo'yga olib chiqqan. Havaskorlar o'rtasida bo'yga olib chiqqan. Shunda короче, 2 kun ichida 4 tur urishganman. Kunda 4 tur urishib, hammasini yutganman. Keyin Buxoroga chempionatga yuborganmiz. O'sha qiziqib qolganman, o'zim ham urishaman deb. Chempionatga yuborganimizda meni urishtirishmagan. Xonimdan gepatit chiqib olib, qo'yishmagan. Keyin urushmadim deb attang qilib qaytib kelganmiz Anjonga. Xo'p ketgan bo'y. Mana aytis sportni ma'lum muddat tashlab qo'ygansiz. Nima sabab bo'lgan shunga? Просто rezultat belvoq kurashda endi oxirgi payt o'zimni ham qiziqish qolmay qolgan. Keyin endi hali odam katta bo'lgan sari pul topish kerak degan narsa bo'ladi. Pul topaman deb pul topishga harakat qilganman. Shu tufayli sport to'xtatganman. Hali muddatga, oz muddatga. O'sha payt boshqa ish bilan shug'ullangansiz? O'sha payt bir yil Qozog'istonda yurganman. Qozog'istonga borib ishlaganman. O'zim amakimi, konditorskiy sexi bor. O'sha sexda ligrobja qilib, shu yerda bir yil ishlaganman. Ishlab kelib, keyin yana sport davom ettiryapman. MMA'da. MMA'da. Sizni ko'pchilik ITF'dagi janglaringiz orqali yaxshi taniydi. ITF ligasiga qanaqa qilib kelgansiz? Men ATF'da urushmashimdan oldim, undan oldin ham bo'y qilganman. Professionalda havaskorlarda urushib, keyin profda urushganman. Profda Anjonda birinchi prof Anjonda bo'lgan. 14 sentyabrda 2021 yil bo'lgan. 14 sentyabrda urushganman. Keyin undan keyin 2 kundan keyin 16 sentyabrga Namanganda bo'y bo'ladi degan. Unga ham urushaman, unga ham borganman. Undan ham urushganman, undan ham yutganman. Undan keyin dekabr oyida o'sha ATF'dan bo'y berishgan. Said Otaxon degan bola urushganman birinchi bo'yimda. U bola men respublika chempionatida bo'lgan Buxoroda. Shunda 84 kiloda ashi bola chempion bo'lgan. Men u bo'yda urushmay qaytib kelganman, hozir aytib o'tdim, gepatit chiqqan deb. Keyin undan keyin ashi bola bilan ashi bolani bergan. Berganda rosa xursand bo'lganman. Chunki o'zim bir ko'rib olaman, bu bola chempion bola edi deb turib. Shunda urushganman, yutganman, Allohga shukr, yaxshi bo'lgan. Gonorarlari qanaqa bo'lgani? Gonorarlari yaxshi, endi boshida baribir bu sohada, bu sportda oz bo'ladi. Va ITF 8 da urushganingizda Andijon viloyati hokimi tomonidan sizga 3 xonali uy sovg'a qilingan. ATF 7 da ham urushganman, 8 da ham urushganman. ATF 7 da 4 martdan keyin Toshkentda urushganman. Toshkentda urushib yutganimda yutganman, keyin undan keyin 28 martdan keyin ATF 8 bo'lgan. Andijonda bo'lgan. Undan tayinlarim aytganman, qo'ydiring urushay deganman. Keyin shunda glavniy bo'yi qo'ydirgan. Qo'ydirganda shuni yutganman, hokimimiz uy bergan, 3 xonali kvartira. Hozir rostdan berilganmi o'sha? Rostdan berilgan, o'zimni nomimda. Ko'p odam buni berilmagan deydi. Degan xolasa mana dokumentlargacha bor. O'zimni nomimda ko'rsataman, kvadratlargacha. Hammasi kak положено bo'lgan.
Muzaffar Rajabov ligasi 16-iyun kuni navbatdagi turnirni o'tkazadi. Siz u yerda qatnashmaysizmi o'sha turnirda? Yo, men endi bu O'zbekiston urushmasam kerak. Xudo xolasa hozir Hamzatni menejerlari xudo xolasa hammasi yaxshi qiziqib qo'ygan. Bitta variyorsa, bitta urushsam, UFC Fight Pass variyorsa, bitta urushsam, undan keyin UFC'ga ketishim mumkin. Avval Alloh. Shunga harakat. Husan aka ham trenerimiz shunga qattiq harakat qilyapti. Demak, siz haqingizdagi hamma gaplar rost, UFC'ga o'tishi haqida aytib berasiz. Inshaalloh. Avval Alloh. Lekin mehnatdan qancha mehnat qilsa qilamiz, to'xtatmaymiz. Oxiriga yetkazamiz, inshaalloh. Sizni shu kungacha menejeringiz kim bo'lgan? Sizga janglarni kim gaplashib bergan? Meni menejerim bo'lmagan, shu trenerim Nurillo akam o'zi gaplashgan postanda bo'lardi. Hozir endi buni buyog'iga menejer gaplashamiz endi. Menejer olmasak bo'lmaydigan vaqt keldi endi. Shu UFC'ga kirgandan keyin odam o'zini menejeri bo'lmasa to'liq to'g'ri olib keta olmaydi. Shuning uchun menejer kerak. Sizni nomingiz haqida ham gaplashib o'tsak, Oq bo'ri nomi qanday kelib chiqqan? Oq bo'ri nomi o'zi menga o'z nom juda qiziq emas edi. Meni trenerim birinchi bo'yimda Chayka deb Chayka nomi bilan chiqasan degan. Nimaga deb so'raganimda o'zim ham bilmaganman boshda, keyin so'raganman nimaga deganimda. Qarochi o'zim trenerim bokser bo'lgan. Uni nomi Chayka bo'lgan. Hamma o'zini trenerlari Chayka deb nomlashgan. Keyin sen ham Chayka bo'lib chiqasan degan. Bo'pti xo'p deb Chayka bo'lib chiqqanman. Keyin undan keyin Andijanskiy Voin deyishgan. Undan keyin shu Oq bo'ri bo'lib, Belay va Volk bo'lib shunday qolingandi. O'zingizga yoqadimi buni? Menga yoqadi, qarashdi. Aynan kim qo'ygan buni? Trenerim qo'ygan Nurlok. Hozir Husan Manjilimov bilan birga trenirovka qilasiz. U yerga qanday borib qoldingiz? U yerga borishim sababi shu trenerim sababli. Meni trenerim o'zini oshnalari bor, ukalari bor, Farvon akam, Sanjar akam, shu akalarim bor. Shular oshnasi. Qarochi, qaraysanlar o'zlaring deb trenerim jo'natgan. Asha akalarim o'zlari qaraydi. Sanjar akam, Farvon akam, Anjonda yana akalarim bor. Asilbek, Xushnud degan akalarim shular o'zlari qaraydi, hammayon qilish beradi. Ko'pchilik izohlarda ham o'zishadi, o'sha zalda shug'ullanib, o'sha yerda yashash uchun oyiga qancha xarajat ketishi haqida. Oyiga ko'p ketib qoladi, 2000-2500 ketsa kerak. Demak, hozir faqat siz jang qilish bilan shug'ullanasiz. Men pul-mul bunaqa narsalardan muammo qilmayman, hammayon qilish beradi yaxshi akalar. Va u yerda Hamza Chimayev bilan birga mashg'ulot o'tkazasiz. Bu ham sizni O'zbekistonda tezroq tanishingizga sabab bo'ldi deya olamiz bemalol. To'g'ri. Qanaqa mashg'ulotlar jarayonida Hamza Chimayev? Men Hamza Chimayev bilan o'zi ishlayman deb haligi variyor surishganman 26-avgustda. Shu bo'ydan keyin Hamza komandasiga qo'shilib trenovka qilaman deb harakat qilganman. Variyorsa urishganimda qo'lim yorilgan edi. Undan keyin qo'lim gips bo'lib, ular safga qo'shila olmadim. Qo'shilmasdan anchon yana qaytib keldim. Qaytib kelib 4 oy, 3 oy keyin Anjonda yurdim, Toshkentdan Anjonga trenovkaga yurdim. Keyin ichimdan o'tgan Hamzat bilan ishlay olmadim. Ishlayman degan maqsadlarim bor edi. Ishlay olmay qaytib keldim. Keyin yana bordim, borgan paytda uy ham keldi. Sirozi davay dedi, qo'shildi, birga ishlaymiz deb. Bilan kurashdik, bilan sparing qildik. Zo'r. Bir xilda ishlaymiz, alhamdulillah. Alloh kuch berib. Yaxshi bo'lib qo'yganmiz, hozir aka-uka o'g'li yaqin bo'lib. O'zi ko'p narsalar gapiryapti, endi hozir u aytyapti, Amerikaga viza qil. Viza qilsin deyapti. Qarochi o'zim. Meni oldimda pastayani bilib yurasan, o'zim bilan Instagramlarda ko'zi ko'rinasan, men bilan ishlaysan. Zamenaga sirozi bo'y bo'lib qolsa, qo'ydiramiz deyapti. Shuning uchun tezroq borishim kerak, bilib ishlashim kerak. Xudo xolasa, Dubayga 2 yillik viza qildirdim. Inshaalloh bugun erta chiqib qoladi, sirozi ketaman keyin.
Birli işleyemem. Husan Egen bir ağzı yap, tezir o ki Hamza soruyen diye. Köpçülük yıldızlarını adamlarına herkese münasebet kıladı deyip öyleydi de. Hamza Çimayev karakteri kanı ki? Hamza Çimayev karakteri, yani adamlar aşağı deyip öyleydi. Lekin cüdeyen oğru basık, cüdeyen bir yakışı insan. Sınık, bürogi katta anakı mıydı? Lübogi adam kirli soruşsa zor mamuladı oladı, yakış soruşadı. Sanki zor. Menge cüdeyen yakın olup oldu, birli sparring partneri olup birli işleyip, ben her günü birli işleyim ha. Oşu özü pırçatkalar, formalar, köp nasırlar verdi menge. Endali özü yakın olup beri yaptı. Yani, İnşallah. Maş hamzatları yoşap, çempiyon buluş tağlayalım inşallah. Nimalarını organ yapsız bu UFC yıldızıdan? Bundan küçüm, küçü tamamlama temma inşallah. Küçüm yeti yaptı. Hatta ki partide az yine belli oylar üstü. O da geçir az anca yeti aldım. Ağzı başladı inşallah bir kıl. Stokede, lakin stokede zor. Kolları. Basım cüzü küçülü, cüzü kattık. Hamza Çimayev'ni sağlığı bilan bog'liq muammolar tufayli chempionlik jangiga yetib bora olmaydi chunki nafas olishi bilan bog'liq muammolar bor deyishadi. Bu sparring jarayonlarida bilinadimi mashg'ulotlarda? Sparringda bilinmaydi, lekin o'zini trener ishlatadi. 15-20 raund trenovka qilamiz. Bir bitta trenovkamiz 15-20 raund ketadi. O'r raund sparring bo'lsa 5-6 raund barbi bo'ladi. Partirda, stokada tak charchamaydi. Trenovkani уже tugatgandan keyin ham chiqadi, tashqariga chiqib, mushuk lapi trener to'xtatmaydi dedi. CrossFit. Trenovka вообще men O'zbekistonda ancha joydan qila olmasa kerak. Haqiqiy mehnat qilgan uchun rezultat qilyapti bu insonlar. Mehnatdan, mehnatdan qochmaydi. Takansi ishlaydi. Bular ishlagan narsani. Uni UFC'de chempionlikka yetib borish imkoniyatlarini qanaqa baholaysiz? Yetib boradi. Xudo xolasi yetsin, musulmon kamarlari olsa, chempion bo'lsin deymiz. Chunki bitta zal trenovka qilamiz. Men undan oldin ham u zalni billa qimashimizdan oldin ham Hamzatga juda qiziqardim. Hamzatga balet qilardim. Xudo xolasi bo'ladi. U odamlarning e'tiborini o'ziga qanday tortishni juda yaxshi biladi, mediani, odamlarning e'tiborini. Mana shu jihatdan siz ulardan undan o'rganishingiz kerak bo'lgan narsalar bor deb o'ylaysizmi? Sizni undan surishtirganimizda juda og'ir bosiq, shouni yoqtirmaydi, shovqinlarni yoqtirmaydi, tinchgina jang qiladi deb ta'rif berdi do'stim. Menga o'zi unaqa shouli, anaqalar o'zi menga qizali, qiziq bormayman to'g'risi. Alloh yutug'ni beryapti, chiroyli nishonlayman. Oshcha baqir chaqir menga umuman yoqmaydi. İnşallah maşında gitmem. Şimdi şov kıladığım vakti hem kep olar. Kese şov diyeyim, özü yolda kılınadı. Kılınadı hep ayıttı. Sizin köpçilik, Kırgızistanlık Edil Esengulov'na mağlup kıla oladı. Yani Özbekistanlık sporçı deyip etraf etdi. Sizge bu cenk özüzge kızı mı? Menge aşpaylar kızı bugün. Atayıf kemarı vuruşumuz gereğiydi. Ben daha vuruşamam diyeyim ben. Qarochi u esa yetib ketdi, shunaqa bo'lib bo'yimiz bo'lmadi, qop ketdi. Lekin menga hozir ular bilan urush qiziq emas. Men maqsadim UFC'larga chiqib, UFC'ning kamarlarini O'zbekistonga olib kelish maqsadim. Inshaalloh mana shu narsani maqsad qilganman, yetishaman inshaalloh. O'zimga inshaalloh o'ylayman, mehnat qilaman, qancha bo'lsa yetishaman Alloh nasib qilsa. MPL 9 turnirida sizni ko'rdik. O'sha ligada jang qilishingiz mumkinmi? Qachondir taklif bo'lib qolsa. UFC'ga o'tishingizdan oldin deylik. Yo, urushmasam kerak. O'zi qanaqa turnir sizga yoqdimi? Turnir zo'r, gap-so'z yo'q. Turnirni chotga o'tishadi. Oshdan urushdi. Akbar Islomboyev. Bitta akam urushdi, hali xalq urushdi, Qoravoy. Biz zalda qiladi ham. Turnirni zo'r o'tkazyapti. Shohsan Mirzamatov bilan juda yaqinsiz, har doim sizni qo'llab-quvvatlab yuradilar. Qanday tanishgansiz Shohsan Mirzamatov bilan? O'rtangizda qanday bog'liqlik bor? Shohsan aka bilan aka-ukamiz, bitta joydamiz Andijondan.
Şöyle bir cizgi boylarda aldığımızı duruyen, hakemiz yakışı insan. Kusam Majlimov'un Dubai'deki zalıda maşğulot oyge ne için? Oyge 200 dolar atırağı olsa gerek. Siz ana kısmasını bilmiyorsunuz? Yemi bilmiyorum ben toştum. Peki ben pul vermeyeyim ben de. Başta bir aile veriliyen, kança veriliyeni bilmiyorum. Çünkü akelerin özleri yapılaştı, özleri veriyen. Hazır premierin şey 200 dolar atırağı olsa gerek. Mana hozir 8-0 rekord bilan ketyapsiz. Mana shu rekordingizda siz uchun eng qiyin bo'lgan jang qaysi? Eng qiyin bo'lgan bo'y. Men qiynalgan bolalardan 3-ta bo'yimda juda qiyin o'tgan. Birinchisi Said Otaxon Nuriddin bilan qiyin o'tgan. U ham yaxshi bola edi, chempion respublika. Undan keyin haligi Altinbek Arkibayev bor, Qirg'izistonlik bola. Bola ham yaxshi bola edi. Ben Nursultan'a gelmem bir paylar uğraşırken. Bekmeriz Dostmatov var. Şunlar bu gün. Çolası. Bu çolası hem ATF'deki cengleri ise yadışmasın. Ben bir tanesi Bref bu gün. Bref ile ATF Samyesini bu gün. İki tanesi ATF tozu. En katta ganararız kaç turnir doyan siz? Cengleri ise. Ben en katta ganararız şu uyu bu gün demeli ki. Yok, ondan taşkarı Ligan özü verir. Yani. Ligan özü şu var ya orası turşkenin veriyen 6000 dolar o gemi. En de bana boştan yaptı. O da orası asıl sekilliği bilen yakışı generalar geçmiş. Hatta ki şey bu ben boyda o gemi pullarım hem canı kamaz. Bir yana kirli diyen akilerden var sponsorlarım özleri günümeni kılıçadı. Şu pullar yakış. Cemurlardan göre. Özbekistan'da hem trener of kaksiz bolardı. Lekin Dubai'ga borib o'sha yerda 2 zalda mashg'ulot o'tkazyapsiz. Nima uchun aynan u yerni tanlagansiz? Yoki bu yerdan u yoqdagi imkoniyatlar ortiqroqmi? Endi bu yerda to'g'risi men bu yerda rejim yaxshi bo'lmaydi. Birinchi o'rinda disiplinani, birinchi o'rinda sportsmenga disiplina kerak, rejim kerak-da. Rejim bo'lmasa rezultat qila olmaydi. Bu yerda meni oxirgi payt yürüyüş gibi bir etti, ağaç, göğüş. Şimdi ben gitmesem o beni yapmalı. Kegin hakem yattım, trenerim ya. Kete ya kebir onca gibi. Dagistan'a gitmez dedi oğlum. Dagistan bulmadı. Karıcı bileti aldım Dagistan'a. Hami oğlum tayyarıydı. Bir de zarlar yapmış oldu ya. Habib zarlı. Uruşup gitti. Rasyada uruşup gitti. Kegin biletlerimi kop gitti, küydüm. Ondan ki Dubai'ye hareket oldu. Dubai'de kıldım bir yerde yakışa rejim zor. Tromf ki canayan zor. Ki tromf yıkıladığın zalımız en popüler zarlardan da. Közü görünen zarlardan. Uzağlı. Uzağlı küp UFC bayası hareketladı. Belli atır, pofel. Küp bayası hareket gitti uzağlı. Yani siz Hamza Çimayev'den taşkarı kaysı tanıklı sporçuyla bilen trener of kalıbı sparinde de bir geçilegen siz? Eseydi bayasları var. Abu Bakır mı diyor ki? Vagayip, Abu Bakır Vagayip. Bolayım küçülü bola. İşte gelin bollarım. Yani başka bollarım köpürüne işte gelin ben. UFC bayisler, onlar ismini bilmiyor. Abu Bakır Vagayip diyenim, bu edil yutken bola. Umarım işte adam yakışı, bırakıldı. Majlimov zalıda Özbekistanlık sporçular kop, uzumuzdan. Kun tartıbı kanıkı, sizler kayırda yaşayısılar, mashg'ulotlar necha mahal bo'ladi? Shular haqida ham batafsil aytib bering. Mashg'ulotlar 2 mahal bo'ladi. Biz yashaydigan joy Dubayda shu hali Paros degan joy bor. Shu yerda yashayman. O'zimning akam kvartiraga o'yin. Kvartira emas, o'zimning akam uyi. Sanjaraga degan akam bor. Shu akam uyi. Qarochi villada. Shu yerda yashayman. O'zim yashayman 3 xonali kvartirada. Qolgan bolalar boshqa joyda yashaydi. Mashg'ulotlardan bo'sh paytda dam olasiz. Bo'sh paytda, mashg'ulotlardan bo'sh paytda shu do'stlarim oldiga boraman. Feruzaga ham, Akbar, Umar, Mirabzalaga ham, Bahromaga ham barchasi bilan birga o'tiramiz, gaplashib. Alvarchi degan joy bor. Qarochi shu yerda mandixona bor. Arablarning oshi. Shuni yeb, soatlar o'tiramiz. Soat o'tib ketadi. Sen o'tirmaydimi arablarning oshi? Bizni oshga o'xshab. Yo'q, unaqa biznikidagi quvvatli emas. Bizning ovqatlarimiz zo'r, bizning oshlarimiz odamni yomon kuchga to'ldiradi.
shunda gaplashib o'tiramiz akalar bilan. Qarachi billa bo'lsa ular bilan biz gapimiz tugamaydi. Kelyapsa 5 soatlab suhbatlashib o'tiramiz. Yaxshi insonlar hammasi. Bir haftacha bo'ldi O'zbekiston kelganingizga. Hafta bo'ldi. Qachon ketish rejasi? Shu vizam chiqish kerak, bugun erta chiqadi. O'shanda ketasiz. Chiqsan, sirasi bilet olaman. Nursulton Ro'zboyev bilan atnashingiz qanaqa? Nursulton aka zo'rmi? Nursulton aka akamiz bo'ladi, yaxshi. Bizga ham balet qilamiz ham, Abdushi duo qilib balet qilamiz. Bitta joydamiz. Hamma bayislarga O'zbekistonda, hamma bayislarga men gap so'zim yo'q. Hammasiga omad tilayman, hammasi inshaalloh shu UFC'larda urishsin deyman. So'nggi jangida nima yetishmadi deb o'ylaysiz Ro'zboyevga? Nursulton akaga meni bes kub ganat qil deb o'ylayman. 84 da yaxshi urishadi. Endi odam 1 kilo kub bes qaytarsa ham ancha quvvat ketadi-da, buni bes ganat qilib yurgan bolalar bilan. Shu sababdan chiqilan deb o'ylayman. Atak endi mehnat qildi, harakat qildi. Bu bunaqa narsalar bizga gapirish kerak emas. Nasib Allohdan atgani bo'ladi. Alloh peshanasiga nimani yozgan shu bo'ladi. Rizq Allohdan berguchi Alloh. Ro'zboyevni jangidan keyin o'sha Instagramda murojaat qildilar. Bookmakerlik kompaniyalari orqali pul tikib yutqazib qo'ygan odamlarga. Siz shunday reklamalarga qanaqa qaraysiz? Men bunaqa narsalarni yaxshi bilmayman, e'tibor ham qilmayman. To'g'risi. Xoramda endi. Tushda bilaman, xoramda bilaman. Hayotimni bir tikib ko'rmaganman. Qiziqmayman ham. Reklama keladimi o'sha kompaniyalardan sizga? Pulmi? Yo'q. Reklama qilaylik deb kelishadimi? Murojaat qilishadimi sizga? Yo'q, unaqa narsalardan kelmaydi. Sportchi sifatidagi faoliyatingizdagi eng katta yutug'ingiz qaysi deb o'ylaysiz hozirgacha? Eng katta yutug'im shu Andijon hokimimizga sovg'asi bo'lgan. Xonali 110 kvadratlik dom bo'lgan shahar sentrida. O'zim mana shu sportni boshlash qilayotganimda 2-3 ta urushganimdan keyin sport tashlayman deganman. Qarochi pul topish bo'lmayapti. U topgan buni bo'yda olingan pul vashi kabegida. Pul keyin undan keyin tashlayman deganman, ketaman deganman, Koreyaga harakat qilganman, o'rtada Koreyaga ketaman, shahrda sport qilib oshnam bor, ishlab pul topamiz deb harakat qilganman. Keyin undan keyin o'sha sirada o'sha bo'y bo'lgan Andijonda yutganimdan keyin hokim uy bergan. Shundan keyin shu sportni oxiriga yetkazaman deb maqsad qilganman. Shunga qattiq kirishganman. Hozir borim berib mehnat qilaman. Inshaalloh oxiriga yetamiz. Qachondir UFC'ga chiqib chempion bo'lganingizda mana shu sizni sport topib qolgan voqea va inson sababchi bo'lganda endi. Shu insonni ham albatta o'rni katta bo'ladi. Qarashdi. Qachondir bitta UFC chempionini sportda saqlab qolgan degan ma'noda ko'p joylarda baribir eslanadi hozirgi intervyudan keyin. Bundan keyingi maqsadingiz qanaqa? UFC'dan tashqari. Endi bitta shu maqsad bor, boshqa maqsad hali maqsad qilmadim, hali o'ylab ko'rmadim. Maqsadim shu UFC'ga chiqish. O'zi hammada shu xolosiga maqsad UFC deb. Atak menda seriyozli maqsad inshaalloh. Mehnatni ham seriyozga qattiq qilaman. Xudo xolosa Alloh bersa urushamiz. UFC'larda UFC kamarlarini olib kelamiz deb niyat qilganmiz. Zalizdagi boshqa yigitlarni ham eshitamiz orada UFC'ga o'tish haqida. Mirafzal akam bor, Mirafzal akam zo'r bayiz, stogasi zo'r. Bizga ham yaxshi mehnat qiladi. UFC'ga o'tadi, o'sha Amerikaga vizasi bor. Kontrakt kelishini kutyapti hozir. Rekord uniga 8-0. Keyin bo'ylari ham juda ham chiroyli bo'ylar o'tkazgan, hammasi nokaut, birinchi raund. Gapsiz yo'q, xudo xolosa o'tadi. Shu yil 2024-yilga inshaalloh urushadi. Siz mana bazangiz kurash. Trenirovkada ko'proq stoykaga e'tibor berasizmi?
Hozir Allohga shukr, stogerani qo'yib olganman. Men yangi boltiz bor qildim boksyorlar bilan. Unda ham ancha narsa o'rgandim. Boksyorlardan to'lqinaga qilishib, o'zlari qaradi. Sparinglarda? Sparinglarda o'zlari qaradi. Bolalarga. Alo xonlar bilan ishladim. Yaxshi, ular endi akadek zo'r hurmat qiladi, men ham akadek zo'r hurmat qilaman. Ular ham qattiq ishlamadi. Endi boksyorlar baribir biz O'zbekiston boksyorlari nomer 1. Urin baribir O'zbekiston boks вообще gapsiz yo'q. Hammasi zo'r. Trofiyasi ham juda qattiq. Ana hozirgacha shu MMA'da urushaman, belvor kurashni qilganimdan afsuslanmayman. Chunki любой inson bilan kurashsam, sparring qilsam, men belidan ushlasam mazasini qochiraman, xudo xolasa. Avvalo Alloh mazasini qochiraman, ko'tarib solaman. Kim bo'lishdan qat'i nazar. Shu belidan ushlasam bo'ldi. Hozir mana barbamni qo'yganman, polni, jujutsu, grappling hammasi ishlardan o'rgandim. Hozir ancha o'sgan inshaalloh. Husan aka haqidan gapirib bering. Qanaqa odam? Husan akamga, Husan akam zo'r inson. Ko'nglida kiri yo'q. Oq ko'ngil inson. Bizga rasa zo'r mehr berib, o'rgatgan narsalarni. Har kuni jirillaydi, ana ishlash, mana ishlash, mana ishlash, ana ishlash deb. Odam yaxshi inson. Bahrom aka bor, Konor Makgregor bilan billa. Sparring partnyorlik qilib, billa trofiya qilib yurdi. Zo'r bola. Bizimiz akamiz. Billa trofiya qilamiz, billa ishlaymiz. Yaxshi ketyapti. Prosta oxirgi bo'ydi. Yutayotgan joydan endi bu yutuq yutish Allohdan. Trigonni tushib olib, yutayotgan joydan yutib qo'ydi. Xudo xolasa uni ustida ishlaydi. Keyingi bo'ylari ko'rasizlar inshaalloh buyoqda. Yaxshi bo'ylar o'tkazadi. Qaysi MMA'chiga havas qilasiz o'zingiz? Men Hamzatga havas qilardim. Allohga shukr, men shu yoshligimda sport boshlaganimdan beri Hamzatga balet qilganmanda. Bitta bo'yim ko'rsanglar, belidan ushlab turib, sapernikim bu borsa, oktagonni bu chegasi, u chegasi yomon ko'tarib solganman. Hamzatni ham xuddi shunaqa biras o'qigan. Ko'tarib boshdan boshiga og'ir solgan. Shunga balet qilganman. Alloh shu yo'lingizni ochib qo'ydi, hech bo'y hech gapmasaganda. Alhamdulillah billa ishlab, billa trofiya qilib yuribman. O'sha payt havas qilgan paytingiz o'ylarmidingiz qachondir shu inson bilan birga treningga? Yo'q, o'ylamaganman, to'g'risi. Xayolimga ham kelmagan. To'g'risi, shay. Xayolimga ham kelmagan Hamzatlar bilan borib trofiya qilib ular bilan to'g'risi ko'rishish xayolimga ham kelmagan. Allohga shukr, mana men Instagramga podpisa qilganman, u ham menga qilgan. Hozir mana zo'rmiz. O'zi so'raydi. Husan akamdan xatam kide, chaqir tezroq deydi. Husan akam yozyapti tezroqki, Hamzat so'rayapti deb. Xudo xolasa shularga o'xshagan zo'r chempion bo'lamiz inshaalloh. Shularga havas qilamiz. Husan akam bilan gaplashib, hazil-hazil qilamiz. Endi nasiboza Hamzat to'yimga olib kelaman inshaalloh. Shuni maqsad qilganman. Husan akam aytadi, Hamzatni Andijonga boramiz, to'yinga boramiz deydi. Nasiboza olib kelamiz. Shoshuvli to'y bo'ladi Hamzatga. Inshaalloh. Alloh yetkizsin. Hayotingizdagi eng qiyin vaziyatlar qachon bo'lgan? Hayotimda eng qiyin vaziyatlar bilmadim, lekin bu sportda birinchi o'rinda juda chidamli inson bo'lish kerak, bu sportsmen odam. Bu sportda har xil narsalar bo'ladi, yo'qchilik bo'ladi. Keyin travma degan narsa bo'ladi, juda ko'p bo'ladi, mayda juda travmalar. Ba'zi odamlar ozgina travma olib turib sport tashlab yuboradi. Shunaqa joyda inson o'zi qat'iy bo'lish kerak. Yana davom ettiraman deb, yana davom ettirish kerak. Meni umrim bino olib sportni boshlaganimdan beri juda ko'p qo'lim singan meni. Qo'lim 1.7-8 mdan gips bo'lgan, oyog'im singan. Kuroch tamaday sabr qilganmiz. Hammasi o'tib hozirgacha bu sportda mayda juda travmalar juda ko'p bo'ladi, lekin e'tibor qilinmaydi. E'tibor qilsangiz qolib ketishingiz zo'r keladi. Travmalarga e'tibor qilmasdan trofiyani bosish kerak. Bular aytgan Toshkentdagi, Andijondagi, Dubaydagi qiyinchiliklarchi? Dubaydagi qiyin, Dubayda qiyinchilik bo'lmagan. Dubayda shu trofiya qiyinchilik xolos.
Dubayda Allohga shukr akalarim aytdim, hamma yo'q qilib beradi, meni muammoim yo'q. Vitaminasi, pitani hamma yo'q qilish beradi. Shu men trenovka qilib, men rezultat qilsam bo'ldi. Men hech boshqa hech bola kerak emas, ularga ham boshqa hech bola kerak emas. Rezultat qilib zo'r bo'lsam, akalarim xursand bo'ladi, o'zim ham xursand. Shu Anjon endi qiyinchiliklar bo'lgan boshda. Chunki kap-kada bo'lib qoldi, uydan pul so'ragani, ijarat olamiz. Masalan, meni otam puli bor. Hammamiz yetarli, alhamdulillah. Uydan pul so'rashga juda tijorat olaman. O'zim ko'chada ham ishlab, ham trenovka qilib yurgan paytlarim bo'lgan. Keyin akalarim, bir ikkita akalar bilan tanishganman, lekin yaxshi insonlar juda. Shular o'zlari padesha qilib, vinmariya qilishib oldimni pastenni. Ko'pchilik MMA'chilarni tarixida shu ko'cha janglarida ham qatnashish bo'ladi-da, ayniqsa katta avlodda. Menda ham bo'lgan, ko'chada ko'purishganman men. Bir kun dadam bilib qo'ygan. Qarochi, men bitta bolani urganimdan keyin dadam yetib borgan, yetib bor dadam so'kkan. Qatta gapirgan. Endi ko'ryapsiz-ku ko'chada qamalib ketganlarni. Nechta nechtasi. Oldi turadigan odam qolmay qoladi. Shu ota-onasi aka-ukasi yugurib beradi oxirgi payt. Shu dadam aytadi, ko'chada urushmagin bolam deydi. Har kuni qachon qolasiz ko'cha ichki desam, onam aytadi, urushmagin bolam. Ertaroq uyga kel deb pastenni qatta ushlashgan, shuncha men ko'chada kelgan unaqa urushishlarni ish yig'ishtirib sportga qattiq kirganman. Hozir ham chaqirib turishadi? Yo'q, hozir chaqirmaydi. Hozir bo'lmayman, bu yoqda yurganim uchun birov bilan yozishadi, omad tilaydi. Tagunaqa narsalar yo'q. Endi o'rtada odam bari buziladi-lar bu kinsa. Urushadi, nima qilsa qilib ko'radi. Necha yosh bo'lgansiz shu ko'chada urushishlarda? 20 yoshimda shekilli, 20-21 atrof. Lekin u payt yesim 100 kilo bo'lganda meni. Rostdan. 100 kilo bo'lganman, ko'chada normal yurganman. Qancha vez tashiysiz jangga? Hozirgi vaqtda men desim 90 bo'lsa kerak, chunki 10 kundan beri men yaxshi trenovka qilmadim, 1 hafta 10 kundan beri. Hozir desim 90 bo'lsa kerak, shu 77 qilaman, 13 kilo eskanat qilaman 1 haftaning ichida. Dubayda osonmi vazn tashlash? Bu yerda yegan nisbatan. Ha, qanaqa, bu yerdan ko'ra bu yerda osonroq. Bu yerda ovqatlar bilasiz, yog'li ovqatlar juda ko'p. Dieta qilamiz. Bu yerda dietaga sharoit bor. Dietsi ovqatlar bor zalimizda. Keyin rejim bor. Trenovkadan kelib dam olaman. Yo'tbetlarga bormayman. Buna holatda veskanat qilish oson-da. Keyin Dubay esa issiqroq, Chemberdan ko'ra. Shuncha osonroq deb o'ylayman. UFC'ga o'tsangiz ham o'sha yerda qolasiz. Ha, shu yerda qolaman 77. 77 Nursulton Ro'zboyev ham shu yerda turishdilar oxirgi marta. Nursulton aka, meni fikrim odamlar qanday fikrlaydi? Bo'y baland-ku. Buni bu yerga 84 da urishsa yaxshi deb o'ylayman. Chunki bo'y baland, quvvatini zo'r qilib, qo'layog'i uzun. 84 da urishsa yaxshi deb o'ylayman. Sasa turgan kuchi yetadi. Chunki xarakterli bola. Qo'layog'i uzun, qo'layog'i yaxshi. Juju ustasi yaxshi bali o'ylari. Qizu 0 rekordtasiz, mag'lubiyatsiz va chiroyli g'alabalar bilan o'ziga yarasha sportda o'zingizga o'rningiz bor. Hozir endi sportga endi kirib kelayotgan deylik, tengdoshlaringizga qanaqa tavsiyalar berasiz? Rejim qilish kerak birinchi o'rinda. Hatto rejim bo'lmasa odamni rezultat qila olmaydi. Naysan bo'ladi, haligi sharoiti yo'q bolalar bo'ladi. Shunaqa bolalarga yaxshi pulli odamlar e'tibor qilish kerak deb o'ylayman. Bunaqa bolalar mehnat qiladi, sharoiti yetishmasdan sport tashlab yuboradi. Ko'pini ko'rdingiz-da. Sharoit bo'lmasa tashlab yuboradi. Xudo xolasa men shu maqsadim bilan zo'rib ketsam, inshaalloh shunaqa bolalarni o'zim oldimga olaman. Qishloqlarda yaxshi-yaxshi bolalarni oldimga olib o'zim xudo xolasa zar qilaman vaqt kelib.
oldimda shulardan olib chiqaman. Shunaqa bolalarga yaxshi e'tibor qilish kerak deyman. Xarakterli zo'r bolalar bor. Mehnat qiladi, bir tomonda ishlaydi, pul topadi. Shunaqa rezultat qilib yurgan bolalar ham hozirgacha. Ham ishlab, ham trofiya qiladi. Shunaqa bolalarga yaxshi pulli odamlar e'tibor qilish kerak. Meni qo'llab-quvvatlab turgan akalarim, Andijondagi biz Asakada juda ko'p odam menga balet qiladi. Mahallamiz Axtachi. Hammaga assalomu alaykum. Xudo xolisi sizlarga zo'r yangiliklar qilamiz inshaalloh. Xudo xolisi yaqinda Husan akamlarni olib boramiz Dubayga. Dubaydagi akalarim kutinglar meni. Xotinbek, rahmat sizga intervyuga kelganingiz uchun, yana bir bor savollarimizga ochiq-oydin javob berganingiz uchun. Keyingi faoliyatingizda omad tilaymiz. Har doim yuzingiz yorug', qo'lingiz baland bo'lsin. Rahmat katta sizlarga ham. Sog' bo'linglar. Xudo xolisi yaxshi kunlarda ko'rishaylik.